siz qarang-yu. Ozgina yuringda shum eshityapti. Bitta o'zingiz qilib qo'yasizlar, xo'p? Homiladorlik paytida возможно shamollagan bo'lsangiz, ozgina yopinib qo'ygan teshik bo'ladi o'z bolalarda открытовой нахно. U normada bo'ladi, hech narsa qilmaydi. Keyin sekin 6 oydan 1 yilgacha bo'lgan paytda o'z bekilib ketadi. Faqat buni nima qilmaslik kerak bu paytda? Прививка olmaslik kerak. Vaksina olmay turasiz, faqat shamollatib turasiz. Demak, bu nechinchi homiladorlik, nechinchi farzand aytasiz? 3-chi homiladorlik, 3-chi farzand. Homiladorlik qanaqa o'tdi? Yaxshi. Ugroza saqlanayotishlar bo'lmadimi? Yo'q. O'zingiz tug'dingizmi, kesirmami? O'zingiz. Bola tug'ilishida yig'ladi? Ha. Ko'krakka qachon qo'yishdi? Sraz qo'yishdi. Bola tug'ilganda, o'qib o'ralmaganda, ko'karmasa yaxshi tug'ildi. Bitta o'ralganda yaxshi. O'ralganda. Atak ko'karmadi, sraz yig'lagan. Ha, sraz yaxshi. Молодец. Oyoqlari uzun-uzun bola bo'lar ekansan-da, ya. Qalaysan? Hozir qanchalik bo'ldinglar? 12-da 1 oyda bo'lgan. 12-da 1 oyda bo'lgan. Tak. Radomdan necha kunda chiqdinglar oyisi? 3 kunda. 3 kunda. Kindik qachon tushdi? 1 hafta bo'ldi. 1 haftada. Yaxshi bitib ketdi, qonamadi, suvlanmadi. Ozgina suvlanib. Ozgina suvlanib, obработка qildingiz, o'tib ketdi. Ozgina titrashinglar bor ekan-a, oyog'ida ham. Dahanda titrash bormi, yo'qmi? Yo'q edi. Yangi qalqamaydi. Yaqinda boshlandi. Yaqinda boshlandi. Chunki oyog'ida mana ko'ryapsizmi, уже menga tegib Bu ham turganda ham yo'q edi, titrayapti. yaqinda boshlandi. Vaksinalar bor. Bola ko'p kuchanadimi? Daniga baqirib yig'lashlar bor. Yig'lashlar bor. Qorninglar qanaqa ichki kirishlari? Yaxshi. Yaxshimi? Har kuni regularniy keladi, ular qiymaydi, ozgina. Endi 3 kun kelmadi. 3 kun keldi. Qarang, o'zi homiladorlik yaxshi o'tdi, lekin toksikozlar, matka tonusda bo'lib, shunaqa narsalar bo'lmaganmi? Doplaringiz yaxshi bo'lgan har doim. Gemoglobiningiz nechi bo'lgan? Pastroq yurgan kelmadi. Pastroq yurgan, o'sha pastroq yurish ham gipoksiyani chaqiradi, ya'ni burunlar atrofida ko'karish bor, ozgina mramuz kojnik покровi bor. Mikrotsirkulyatsiyalar yaxshi emas. Demak, faqat ona sutidami yoki aralashmisizlar? Ona sutida. Ona sutida hali smes bermayapsiz. Berdim, xohlamadi. Xohlamadi. Tak, necha kilo tug'ildi bola? 4 kiloyu 4,5 yaqin. Qalqib ketishlar yo'q-a bolada? Kam. Ko'p emas. Bunaqa qayt qilib, fontan bo'lib, bezovta qilmaysiz. Tak, menga asosiy shikoyat hozir. Oyog'im titrashi, dahan titrashi, ich yaxshi kelmayotgani. O'zingiz ichingiz qotmayaptimi? Dieta ushlashingiz kerak bilasiz. Muchnoy narsalar, pechonlar kam yeyish kerak. Somsa, osh, mantalar yemay turasiz iloji bo'lsa.